O'rtoqlar, bu hech qanaqa ibratli video emas yoki vayn emas. Kecha hayotimda bitta voqea bo'ldi. To'satdan hayolim mazasi bo'lmay qoldi. Yugurib chiqdim katta oyimlarni oldilariga. Keliningiz mazasi bo'lmayapti. Скорый ni chaqiringlar desam, chaqir bolam, tezroq chaqir dedilar. Скорый yetib kelgungacha bo'lgan holat o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Shu darajada ahvoli og'ir bo'lib qoldiki, qo'rqib ketdi, juda bir yomon ahvolga tushib qoldi. Скорый yetib keldi. Ayolimni ko'tardimda, скорый ni mashinasiga olib chiqdim. Politsiyaga yetib borganimizdan keyin doktorlar, siz tashqarida bo'lib turing, biz o'zimiz ayolingizga qaraymiz deyishdi. Birinchi xayolimga kelgan narsa, uchta farzandim bor. Onasiga hozir nimadir bo'lib qolsa, bolalarimga nima deb javob beraman deyapman-da. Otasiga, onasiga, aka ukasiga nima deb javob beraman deyapman. Nimaga? Soppa aytib olganman, nima deyman deb qo'rqdim. Hayotim davomida ayol kishi uchun yig'lagan inson emasman. Adasi ham yangi chiqibdi, olib bering desa, onasi keyinroq olinglar, narxi tushib qolar, keyin qilib berarman degan narsani ichingizdan o'tgani uchun ham ko'zingizdan yosh chiqar ekanda. Doktorlar chiqishdi, ayolingiz asablari juda bir tarang bo'lib qolgan ekan dedi. Uyda лечение qildirsam bo'ladimi deb so'rasam, bo'ladi dedi. Bizani uyda лечение oldirishga, qaratishga sharoit yo'q. O'shanga qaynonamlarni chaqirdim. Qaynonamlar kerak bo'lsa, onam deb bitta gap. Iltimos dedim. Uyda лечение qildirib turinglar, hali menga ayolim kerak desam, bolam keling yuring лечение qildiramiz deb mendan oldin doktorlarni chaqirtirib uyligiga лечение qildirishdi. Hozir xudo xohlasa ayolimga bir kichkina arzimas sovg'am bor. O'shani sizlarni guvohliginglarda hozir beraman. Videoni shu joyigacha ko'rgan bo'lsangiz, oxirida insoniy ikki og'iz gapim bor sizga. Guvoh bo'lib tursanglar, sovg'ani beraman. Ha, onasi, sanga bitta arzimas sovg'am bor. Mana ol. Och. Ol. Qo'lingga taq. Bugun endi bu. Qalay? Mana sanga bir arzimas bo'lsa ham sovg'am. Sen xohlagan o'sha iPhone 17 Pro Max ani оранжевый цвет da olganimni so'ravdi. Ha, qo'yib tur buni, och. Sanga mana shu. Ha, tort. Ha, oyisi xursand bo'ladi, bolajonlar. Nima qilsa tushar hozir. Hop, qilamiz. Och, antdan och, antdan. Och. Mana xudo. Hamma. Ha. Shular ko'zlaring ishlatadi xudo xohlasa. Namcha ko'p bu adasi. Nima ko'p bo'ladi? Ikki og'iz gapim. Mani hech tamam yo'q edi. Tanlagansan. Manga qara. Mani yo'lligimni oldin nima deding? Yig'lama bo'ldi. Hamma narsam bor edi ham oldimda bo'lgan. Tushundingmi? Tushundingda? Men qo'rqib ketdim. Men rostdan aytyapman, men bunaqa ahvolga tushmaganman. Baxtimga sog' bo'lgan 18-yilda men umra safariga ketyapman. Keyin safar sen bilan birga borishni nasib qilsin. Mana boshqa unaqa qo'rqitma. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim, mazasi bo'lmay bir betob bo'lib qolsa, yo'qotib qo'yamanmi? Hozir nimadir bo'lib qolsa-chi ayolimga degan paytingiz, ayolingiz qadri bilinar ekanda. Mana men sizga oyna bo'ldim. Bordi qadriga yeting deganim, telefon bering, sovg'a bering degani emas. Shirin gap bilan bo'lsa ham ayolingizni bordi qadriga yeting.